بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: معلوم كي كوب إماملار ديابتلار دولت بيرجن معروزان جابرب دولت كي اسم بيجي إشليدي. إندي بلار دول قاسدا اقتضاء قلب بول ماسكيان وندا قاندا يول تشو مسكري حما ماسكلا شكو نما قلش مسكري خاندا نماز وخش كريك. أولا بار وش فكر دي البتة بس to'g'irlashimiz kerak. Hammasi shunaqa degan narsani Alloh taolo hatto Qur'onda yahudlar haqida, nasroniylar haqida gapirganda ham laysu sava deydi. Hammasi ham barobar emas deydi. Majburlangan yoki hali o'zi tushunib yetmagan insonlar yoki nayrang qilib yurgan insonlar, har xil odam bor ya'ni. Men bu bilan ularda o'sha yerda ishlayverishligini yoqlamoqchi emasman, albatta bu narsa uzoqqa cho'zilmaydi. Inson munofiq bo'ladi kerak bo'lsa, ikki tomonga ham ishlayman deb. Lekin baribir bu bizga haq bermaydi hammaga bir xil hukm qo'yishlikka. Shuning uchun biz aslga qarab va aksarga qarab hukm qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Asl degani asli o'sha yerda turgan insonlarni musulmonligimi, kofirligimi? Odatda nima? Asli bu inson layli mamdurasilar namoz o'qib tursa, aniq kufr hukmi unda zohir bo'lmaguncha musulmonligi bo'ladi. Ya'ni aniq kufr unda zohir bo'lmaguncha deganda, aniq ish siz aytgandek chiqib, nimaga ishlashligi, istayotgan SMBga ishlashligi yoki shunaqa xoinligi, sotib berishligi, munofiqligi aniq bir ko'rib isbotlanmaguncha asl musulmonlik hukmi bo'ladi. Uning orqasida namoz o'qiymiz. In ahsanu falana va lahum va in asa'u falana va alayhim. Hadisda kelgandek, yaxshi odam bo'lsa bizga ham, o'zlariga ham yaxshi. Yomon odam bo'lsa, foydasi bizga ham, o'qigan namozimiz ziyoni o'zlariga. Bu narsani yaxshi tushunaylik. Bu bitta bizni ya'ni o'zbek, qirg'iz, tojik davlatlarida bo'layotgan narsa emas. Bugun kunda dunyo miqyosida, butun yer yuzi miqyosida buni istisnosiz desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Har qanaqangi masjidlar bo'lsin, o'sha yer yuzidagi davlatni ro'yxatidan o'tmasdan turib masjid bo'la olmaydi, qiyin o'ta. Misrda bo'ladimi? Saudiya, hattoki Makka mana, Ka'ba. Ka'bada ham gapirilayotgan gaplarni kerak bo'lsa yoki Masjidun Nabiyda ham gapirilayotgan gaplarni o'sha yerdagi ularni amnat davlasi, ya'ni SMBsi belgilab beradi. Hech qanday hech kimga sir emas bu narsa. Nimani gapirish kerak, nimani gapirmaslik kerak, o'rga imomni kim qo'yadi, albatta o'shalar tayinlaydi. Agar biz shuni uchun endi shu shubha bilan ularni hammasiga bir xil hukm qo'yib, ortida hech qaysi namoz o'qimaydi, chunki ular hammasi shu davlatni ro'yxatidan kelgan bular deydigan bo'lsak, bugungi kunda odamlarga haj qilish ham mumkin emas, umra qilish ham mumkin emas, o'zi Ka'baga borish ham mumkin emas, yerda turib namoz o'qish ham mumkin emas. Ana shunaqa gaplar chiqib ketishi kerak. Hammasiga bir xil hukm qo'ysak. Shuning uchun biz aytyapmizki, uni inkor qilmaymiz, bu narsa borligini. Lekin shariatda bizda qoida bor. Al yaqin la yazulu bi shak. Aniq ilm shak bilan yo'qqa chiqmaydi. Ya'ni biz bir insonni umumolganda aniq musulmon deb bilganmizmi? Endi o'sha shak shubha gumonlar bilan uni musulmonlik hukmi yo'qqa chiqmaydi. Bu hadis, bu yuqoridagi aytilgan qoida. To aniq yana o'sha kufr oshkor bo'lmaguncha. Masalan, biz aytdik, gohida oshkor bo'lyapti, chiqib payg'ambardorlik qilyapti, chiqib ba'zilari masalan, hatto Ka'bada turib olib, Makkada turib olib, Amerikani, Trampni boshqani maqtayapti. Ana bunda oshkor bo'lyapti kimligi. O'sha insonlarning orqasida o'qilinmaydi, o'qilsa ham qaytarib o'qib olinadi. Boshqalarida esa asl hukmga ko'ra yurilaveradi. Alloh